Multfilm haqida o'ylaganimizdek ko'z oldimizga bolalarga mo'ljallangan yorqin, mehribon va sehrli ko'rsatuvlar namoyon bo'ladi. Afsuski, ko'plab animatsion multfilmlarning barchasi ham beg'ubor emas. Bugun e'tiboringizga bolalar tomosha qilmasligi kerak bo'lgan 10 ta multfilmni havola etamiz. Uy mahluqi. Ko'pchiligingiz ushbu multfilmni bolaligimda tomosha qilganman. Buning ruhiyatga hech qanday ta'sir yo'q deyotgan bo'lsangiz, u holda xursand bo'lavering. Ammo biz ushbu multfilmning kattalarga mo'ljallanganligini ta'kidlaymiz. Chunki u tomoshabinda kam ta'surot qoldirib, uni stressga chidamli bo'lishga bog'liq bo'ladi. Ushbu multfilmning muhiti eng dahshatli voqealardan iborat. Kelinchak murdasi. Ushbu multfilm ham bolalar tomosha qilmasligi kerak bo'lgan multfilm qatorlariga kiradi. Chunki uning mazmuni yosh qalb uchun juda dahshatli bo'ladi. Bu multfilm Tim Burton san'at asaridir. Muallif o'lim bilan bog'liq hodisalarni o'z asarlarida foydalanishni yoqtiradi. Multfilmdagi sahnalar bolalar uchun mos kelmaydi. Tengsiz janob Fox. Ushbu multfilm haqida barcha turlicha fikr bildiradi. U ham ruhan balog'atga yetgan tomoshabinlarga mosdir. Garchi multfilm qahramonlari paxmoq hayvonlar bo'lsa-da, uning mavzusi turlar aro kurash, ishlab chiqarish muammolari kabilarga asoslangan. Faqat kattalar tushunadigan kosa ichidan nimkosa tarzidagi gaplar ushbu multfilmdan o'rin olgan. Dahshatlar mamlakatidagi Karolina. Ushbu multfilm ota-onasining so'ziga quloq tutmagan qizcha bilan nimalar ro'y berishi mumkinligini namoyish etuvchi bolalar uchun mo'ljallangan qo'rqinchli asar bo'lishiga qaramay, u aynan bolalar uchun deb aytish mushkul. Multfilm hikoyasi dahshatli bo'lib, kattalar garchi unga jiddiy e'tibor qaratmasalar-da, baribir ushbu asar tomoshabinda qo'rquv uyg'otadi. Yangi yildan oldingi dahshat. Ushbu multfilm ham Tim Burtonning yana bir asaridir. Sezganingizdek, ushbu multfilmda yorqinlik va beg'uborlik haqida gap bo'lishi mumkin emas. Multfilmning nomi uning mazmuniga to'liq mos. Ko'cha kurashchisi. Ushbu multfilm yapon kino ijodkorlari tomonidan yaratilgan, shu nomdagi o'yinga asoslangan to'liq metrajli asardir. Multfilm terroristlarga qarshi kurashuvchi qo'rqmas yigit haqida bo'lib, mazmun jihatdan qiziq va beg'ubor tuyuladi. Biroq xulosa qilishga shoshilmang. Ijodkorlar ushbu multfilmni 13 yoshgacha bo'lgan bolalarga tomosha qilishni tavsiya etishmaydi. Alisa mo'jizalar mamlakatida. Ushbu multfilm bolalarga xos hisoblanadi, lekin o'z farzandlarini ushbu multfilmni tomosha qilishlariga qarshi bo'lgan ota-onalar ham yo'q emas. Ularning fikricha, Alisaning o'zini tutishi va harakatlari yosh avlodning shaxsiyatining rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatar ekan. To'liq dudlanish. Avvalgi multfilmlarning yosh bilan bog'liq chegaralari muhokamalarga sabab bo'lsa, ushbu multfilmni tomosha qilish 18 yoshgacha rasman taqiqlangan. Multfilmning mazmuni o'z nomiga to'liq mos keladi. Multfilm sahnalarining barchasi kattalarga moslashtirilgan bo'lib, uning yorqin reklamalari sizni aldab qo'ymasin. Janubiy park. Uzoq, katta va qisqartirilmagan hajmdagi multfilm. Multfilm nomining o'zi yo'q, sergak bo'lishga chorlaydi. Bu bejizga emas. Unda kattalarga mos hajv, suhbatlar, nojo'ya so'zlar juda ko'p. Bunday multfilmni bolalar tomosha qilishi esa aqlga sig'maydi. Siz qanday multfilmlarni o'z farzandlaringizga taqiqlagansiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.